Aynı kullarda barça barçamız özümüzden, yakınlarımızden. Kalıversa aile azalarımızın sağlığı gibi fark bulamayız. Şu münasebetle Sırdarya Vilayet İçki İşler Boşkarması, Yol Hareket Hafsizliği Boşkarması ve Sayxunobod tuman Yol Hareket Hafsizliği Bölümü xodimlari targ'ibot tashviqot ishlarini amalga oshirmoqdalar. Hozir ularning ish faoliyati bilan birgalikda tanishamiz. Mana hozir yo'l patrul xizmati xodimlari yo'lovchilarga va haydovchilarga niqoblarni tarqatishmoqda. Hozir ularning fikr mulohazalarini eshitamiz. Assalomu alaykum, hurmatli haydovchi. Assalomu alaykum. Shokirov. Mana o'zingizga va transport sizga mingan yo'lovchilarga xavfsizlik niqoblarini tarqatasiz. Buni doim tartibda amalga oshirishni so'rayman. Rahmat, rahmat. Rahmat shunchalik. Bizning sog'lig'imizni o'ylayapti yo'l harakat xavfsizlik xodimlari. Davlatimizga ham rahmat shunchalik bizni o'ylagani uchun. Rahmat. Sağ olun, yolları devam olsun. Halk yol, selamat dileyim. Rahmet, biz Sayxunobod tumanı sanitariya merkezi xodimlari bilan birgalikda kunlik Sayxunobod tumanida yo'lovchi tashuv transport vositalarini dezinfeksiya qilinish ishlarini nazorat qilib bormoqdamiz va ularga kunlik dezinfeksiya qilganlik to'g'risida ma'lumotnomani tarqatib va nazoratni amalga oshirmoqdamiz. Shu bilan birgalikda yo'lovchi tashuv transport vositalarini sunniy ravishda yo'l kira haqqini oshirmasligini va ularga doimiy tartibda yo'l kira haqqini oshirmaslik to'g'risida tushuntirishlarni olib borib nazorat qilmoqdamiz. 25 mart kunidan boshlab xavfsizlik niqobchasi taqmagan fuqarolar nisbatan jarima joriy qilingan. Shuning uchun xavfsizlik niqobchasi taqishni so'rayman. O'qiyiz. Mana shu kunlarda mana shu kasallikni ommaga tarqalib ketmasligini oldini olish maqsadida Doniyor Arslon fermer xo'jaligimiz nomidan shu maskalarni hammaga tarqatyapmiz. Mana shu kasallikni oldini olish maqsadida hammamiz bir tan bir jon bo'lib harakat qilsak, kasallikdan yengib chiqamiz. Shu bilan birga ushbu tadbir Guliston shahrida joylashgan yo'l patrul xizmati maskanida ham davom ettirilib, Sirdaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi va xomiy tashkilotlar bilan hamkorlikda karantin postidan harakatlanib o'tayotgan haydovchi va yo'lovchilarga tibbiy niqoblar tekin tarqatildi. Albatta mana xalqimiz ozgina mana shu koronavirus tufayli ozgina tahlikaga tushdi. Lekin buni biz hamkorlikda, hamjihatlikda hammamiz bir yoqadan bosh chiqarib, mana shunday bir ozgina tahlikali jarayonlarni yengib o'tamiz degan umiddamiz. Mana hozir haydovchilarimiz uchun bepul o'sha himoya niqoblar tarqatildi. Juda ham bir xushnud bo'lib, ular o'sha jamiyat uchun ularga ham ozgina bo'lsa e'tibor berilishini, kimdir uning uchun kuyinishini yurakdan his etib, xursand bo'lib ketyaptilar.